7 may kuni ochilgan Ilhom sinema klubi O'zbekistondagi kinosevarlar uchun kino yangiliklaridan boxabar bo'lish imkoniyatini yaratgani aytilmoqda. Kino muzeyining sobiq rahbari Ilhom sinema klubining yangi tashkilotchisi Alek Karpov Ozodlik bilan suhbatda bu klub tashkil qilinishi art house kino muxlislari ehtiyojidan kelib chiqqanligini bildirdi. Ну, на самом деле, вчера театр Ильхом был полный абсолютно. То есть, вначале мы даже там думали, что не хватит мест. Достаточно странно для Сокурова. 7 май куни таниқли рус киночиси Александр Сокуровнинг бахсларга сабаб бўлган Фауст филмини намоиш қилдик. Бу филмни клуб доирасида тамоша қилиш маъқул деб биламан. Олег Карповга кўра, Илҳом синема клуб тақдим қилган филмлар тор доира учун мўлжалланади. Film namoyishidan oldin mutaxassislar ma'ruza qilishadi, filmdan keyin esa munozaralar bo'ladi. 7 may kuni Toshkentda namoyish qilingan Faust filmi Venetsiya kinofestivalining bosh sovrini Oltin Arslonga sazovor bo'lgan bo'lsa-da, Rossiyada bu film keng tomoshabinlar tarafidan yaxshi qabul qilinmagani aytiladi. Mavhum va tushunilishi qiyin bo'lgan bunday filmlarning Toshkentda namoyish qilinishi qanchalik maqsadga muvofiq deb so'radik Oleg Karpovdan. Так был полный зал абсолютно. То есть так совершенно нормальные люди, то есть, ну, я так думаю, что большей частью нормально восприняли фильм, то есть, ну, раз не ушли, значит, уже немало. Filmning 7-may kungi namoyishlar zali to'la bo'ldi. Hatto tik turganlar ham bor edi. Faust kabi murakkab film uchun bu yaxshi ko'rsatkich. Bu esa o'z navbatida Toshkent ziyolilari orasida art house kino tomosha qilish ehtiyoji bor deganidir. То есть, ну мы специально, в общем-то, начали с такого фильма, то есть достаточно сложного. Suhbat mobaynida Ilhom sinema klub tashkilotchisi Alek Karpov may oxirigacha namoyish qilinadigan filmlar ro'yxati bilan o'rtoqlashdi. Bu filmlar orasida Iron kinochisi Asqar Farhodiyning Nodirning Simindan judoligi filmi ham bor. Oskar mukofoti olgan bunday filmlarning jamoatchilik oldida namoyish qilish uchun sizda maxsus ruxsat bormi degan savolni berdik Ilhom sinema klub tashkilotchisi Alek Karpovga. Я вообще считаю, что вот эта вот сама идея об авторском праве, то есть она просто ненормальна. Мен мualliflik huquqi va u bilan bog'liq majburiyatlar tizimini to'g'ri deb bilmayman. Avtorda huquq emas, balki tomoshabin oldida majburiyatlar bor xolos. Bu borada men o'zimni Yevropada quloq yozayotgan Piratlar partiyasi g'oyalariga moyil deb bilaman. Taqiqlangan filmlarning tor doirada namoyish qilinishi Toshkentda o'tgan asrning 2-yarmida boshlangan edi. Toshkentdagi kino uyida g'arb kinochilarining bahsli deb topilgan filmlarining yopiq namoyishlari o'tkazilar edi. San'atkor va mutaxassislar tor doirasiga tanqidiy ko'z qarashda ko'rish ravo ko'rilgan bu filmlarni tomosha qilib, kino olamidan xabardor bo'lganmiz. Pirovardida rassom bo'lib yetishdik, deydi Ozodlik bilan suhbatda taniqli rassom professor G'afur Qodirov. Albatta, bu bizlarni ijodimizga juda katta ta'sir qilgan. Mana shu fikr yuritish doirasida umuman nima deydi, dunyo qarashi juda keskin bizga yaxshi ta'sirini o'tkazib, nima deydi, xizmat qilgan. O'ylayman, qarangda, mana G'afurjon, siz o'sha paytda o'sha eski shaharda katta bo'lgan bitta yosh yigit edingiz, ya'ni qabul qilish qanaqa bo'ldi? Ya'ni uzoq bizni sharq mentalitetidan uzoq tushunarsiz degan gaplar aytishyaptida. Endi nima deydi, shahardan chiqqan debmas, misol uchun bilim yurti tugatilgan, fikr doirasi keng bo'lgan. Misol uchun o'qish jarayonida bu yangi, masalan, kino sohasida bo'ladimi, teatr sohasida, muzika sohasida bo'ladimi, yangi informatsiya biz uchun har doim qiziq bo'lgan. Bu masalan O'zbekistonda bu informatsiyani olish qiyin bo'lgan u vaqtda, o'sha 70-yillar vaqti, sovet vaqtida. O'shaning uchun bizlar uchun bu juda nima deydi, yengillik sifatida bizlarni dunyoyimiz, ichki dunyoyimiz boyitishga juda katta xizmat qilgan. 7 may kuni Toshkentdagi Ilhom sinema klubida Faust filmini tomosha qilgan yosh o'zbek rassomi Zafar Hakimov nazarida bunday imkoniyat O'zbekistonning biqiq muhitiga ochilgan darchadir. Ну, знающие люди поймут. Не может же быть все для всех понятно. Артхаус кинолар таргиботи билан шуғулланадиган кино музей эса 5 йил фаолият юритгандан кейин расмийлар тарафидан ёпиб қўйилган эди. Кино музей бошлаган ишларни Илҳом синема клуб давом эттиради, деди Олег Карпов.